assalomu alaykum aziz o'zbekiston va xorijdagi vatandoshlar ikkinchi va uchinchi mart kunlari andijon shahrida bo'ldim andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limida ish bo'yicha guvoh sifatida so'roq qilindim qonunlarga qat'iy amal qilgan holda ish bo'yicha sizlarga batafsil ma'lumotlar bera olmayman biroq shuni aytamanki tashkiliy qo'mita a'zosi bo'lgan bir nafar fuqarodan ichki ishlarga ariza kelib tushgan unga tegishli pasportdagi ma'lumotlar ijtimoiy tarmoqlar aniqrog'i mufassad tahallusi bilan faoliyat yurituvchi facebook foydalanuvchisi sahifasida e'lon qilingan shu bo'yicha ish ochilgan men 2 mart kuni guvoh sifatida so'roq qilindim va kechqurun toshkentga qaytishim kerak edi biroq facebookka ko'zim tushib qoldiki bu mufassa taxallusi bilan facebook foydalanuvchisining asl ismi Mirsayid ekan Mirsayid axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalar rivojlanirish vaziri Shohrat sodiqov muhammadjonovichning kuyovi ekan bu haqda mana ijtimoiy tarmoqlarda facebookda e'lon qilindi shunda bilganimdan keyin men andijonda qoldim va uchinchi mart kuni tergovchidan talab qildim mendan qo'shimcha ko'rgazma olishni va qo'shimcha ko'rgazma berib mana shu mufassa taqallusi bilan facebook foydalanuvchisi asl ismi mirsaid bu fuqaroning pasportidagi ma'lumotlarni o'zining sahifasida e'lon qilishda fuqarodan rozilik xati olganmi yo'qmi yoki mirsaidning e'lon qilishi uchun sudning biror bir qarori bormi yo'qmi ya'ni qaysi asosga ko'ra fuqaroning

yoki pasporti nusxasini qayerdan yoki kimdan olgan shuni aniqlashni va jinoyat ishini jinoyat protsessual kodeksining yigirma 20 ikkinchi moddasi talablariga ko'ra xolis har tomonlama chuqur atroflicha tekshirib huquqiy qonuniy baho berishlarini talab qildim va 4 mart kechasi toshkentga qaytib keldim aziz vatandoshlar mana <coughs> aziz hamyurtlar mana ijtimoiy tarmoqlarda bir necha nafar fuqarolar chiqish qilib mamlakatimizda xalq tuzayotgan siyosiy partiyaning tashkiliy qo'mitasining rahbarligidan ketishimni talab qilishayapti. aziz yurtdoshlar bunday talablar bunday fitnalar mana shu partiya tuzishga kirishganimizdan buyon doim muntazam bo'lib kelyapti bunday talablarni yoz oylarida qo'yishgan edi menga mana bu bugun chiqish qilgan fuqarolarning ayrimlari o'sha şey, talab qo'yuvchilar tarkibida bo'lgan edi o'shandan mendan yo domla yetakchilikka qolib bizning yo'rig'imizdan yuradi yoki ke istifoga ketadi yoki sharmandasini chiqaramiz deb elchilar yuborgan edi Men ularga kerakli javoblarni bergan edim Mart, mehnatkash haqiqatparvar shuni bilan birgalikda jafokash xalqimiz tarkibida hamma vaqt fitnachilar bo'lib kelgan hamma vaqt ig'vogarlar bo'lib kelgan hamma vaqt quloqlar bo'lib kelgan hamma vaqt maddohlar bo'lib kelgan fitnachilarning ig'vosi fitnasi tufayli ulug' bobolarimiz abdulla qodiriy fitrat Usman Nasir, Kabe, ulug' siymolarimiz otib o'ldirilgan fitnachilarning ig'vosi tufayli demak xalqimizning tarkibida de, bunday ig'vogor fitnachilar hammavoqt bo'lib kelgan man aminman qat'iy ishonaman xalqimiz hozirgi avtoritar siyosiy rejimni qonunlar va saylovlar yo'li bilan albatta o'zgartiradi erkin demokratik jamiyatni albatta qurishiga ishonaman mana shu erkin insonparvar odamlarning farovonligi ta'minlangan jamiyatni qurishda ayniqsa yoshlar botirlikni jasurlikni ko'rsatib aslo qo'rqmasdan ilg'or davlatlar mamlakatlar kabi jamiyatni qurishiga men qat'iy ishonaman lekin bunday jamiyatni qurish oson kechmaydi mana xalq etgan partiya atrofida bo'layotgan siyosiy tahdidlar ig'volar bo'xtonlar yanada davom de ettirilaveradi shuning uchun men fitnachilarga biroq biz har qanday siyosiy tatiddan har qanday fitna to'hmat, ig'vodan aslo qo'rqmaymiz albatta jonajon vatanimizni o'zbekistonimizni o'zimiz xohlayotganday jamiyatga aylantiramiz xalqimiz albatta farovon hayotga erishadi xalqimizning peshonasiga oftob chiqadi bolalarimiz baxtli hayotni kechiradi hozirgidek xorijiy mamlakatlarda ish qidirib sarson sargardon bo'lib yurmaydi man bunga qat'iy ishonaman aziz vatandoshlar yoshlar mana partiyamiz tevaragida kechayotgan so'nggi voqealar siyosiy tahdidlar mening oila a'zolarimning joniga qilingan tajovuzlar yetkazilgan tan jarohatlariga sizlar bizga siz azizlar zudlik bilan munosabat bildirdilariz partiya tashabbuskorlarini tashkilotchilarini jumladan mening oila a'zolarimni qo'llab quvvatladilariz va bizga ruhiy madadkor bo'ldilariz men o'zbekistondagi xorijdagi tarixiy vatani bo'l o'zbekiston bo'lgan millatdoshlarimizga barcha barchangizga ayniqsa yoshlarga ayniqsa blogerlarga jurnalistlarga xorijdagi siyosatchilarga jurnalistlarga blogerlarga chuqur minnatdorchilik bildiraman demak biz jumladan meni va mening oila a'zolarim shu ona vatan uchun o'zbekiston uchun xalqimiz uchun jonimizni fido desak ham kamlik qilishini chuqur hissettim. etdim mamlakatimizda haqiqat va taraqqiyot sotsial demokratik partiyasi nomi bilan tuzilayotgan siyosiy partiyani xalq partiyasini siz azizlar bilan birgalikda albatta tuzamiz inshoolloh bizning do'stimiz parvardigorning o'zi bizga ollohning o'zi madadkor bo'lsin ilohim o'zbekistonimizni taraqqiy etgan millatimizning ravnoqi ta'minlangan yurtga aylantirishga hech narsadan va hech kimdan har qanday salbiy kuchlardan taraqqiyotga qarshi kuchlardan aslo qo'rqmasdan birlashib shu ona vatanimizni taraqqiy ettiraylik xalqimizni birgalikda ravnaqini ta'minlaylik kelgusi avlodlarimiz uchun yuqori turmush darajasini ta'minlaydigan jamiyatni birgalikda quraylik e'tiborlaringiz uchun tashakkur